Xabaringiz bor, har bitta qismni pana film slujbasi blokirovka qilyapti. Agar mana shu qism ham blokirovka bo'lsa, bemalol Telegramga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Qashqirlar makoni pistirmani. Telegram kanalimizni topish uchun Telegram poisk tizimiga ders 1 2 3 yozasiz, mana ekranda ko'rib turibsiz. Mana shu kanalga qo'yib boraveramiz. Noqulayliklar uchun uzr. Men qancha apellyatsiya yozdim, men befoyda bo'ldi. Просто nima sababdan blokirovka berib bo'lyapti seriallar? Chunki biz kachisvani juda ham yuqori ko'targanmiz. Har bitta serial 5 GB, 4 GB bo'lgani uchun даже YouTube ham определять qilolmadi avtori kimligini. Chunki shunaqa ranglar berib qayta vastanovit qilganimizdan keyin o'yladiki YouTube haqiqatan ham buni dirs-dirs yoki David Us ishlab chiqargan bu filmni deb o'yladi. Shu uchun panafilm seriallarni bitta-bitta blok qilish boshladi. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Seriallar blok bo'lyapti. YouTube ga qo'yaman, soat 12:00 da blok bo'ladi. Bugungi qismlar dushanba kuni blokirovka bo'lsa kerak. Bizani obunachilar Telegram kanali uchun, Odnoklassniki uchun VKontaktiga qo'ying qashqirlar makonni pistirmani deb so'rashyapti va biz hozircha Telegramda kanal ochdik. Kanalni topish uchun mana Telegram poisk tizimiga kirasizlar. Ders 1 2 3 deb yozasizlar. Telegram kanalimiz ham kelib chiqadi. Xullas bizni to'g'ri tushunasizlar. Hozirgi paytda ham moliyaviy, ham ma'naviy qiyinchilikda biz. Qashqirlar makoni seriali kanalga juda katta minuslarni olib keldi. Blokirovkaning orqasidan. Pluslari ham bor. Asosiysi bizni obunachilar maza qilib ko'ribdi, so'rayapti. E'tibor berayotgan bo'lsalaringizlar, har bitta qismga jiddiy yondashib montaj qilyapmiz. Kachisvasini to'g'irlayapmiz, qirqilgan joylarni vastanovit qilyapmiz. Do'stlaringizga prodelitsiya qilinglar. David Us kanali rivojlanaversa, biz Qashqirlar makoni serialini Telegram, boshqa platformalar orqali sizlarga qo'yib boraveramiz. Yo'lini topamiz. Nima bo'lganda ham birinchi o'rin YouTube'da, keyin esa Telegram kanalga qo'yiladi. Ders 1 2 3 qidiruv tizimi, poisk qidiruv tizimidan topasizlar bizni.